Assalomu alaykum hammaga. Ana endi vis oladiganlar uchun geyner haqida gapirmoqchiman. Geyner nima o'zi bu? Geyner ham protein, ham oqsil va uglevoddan tashkil topgan 50 50 70 ga 30 har xil bo'ladi. Buni vis olaman deganlar ichadi, sababi uglevod hisobiga vis olish yaxshi bo'ladi. Proteinda uglevod yo'qligi uchun vis olinmaydi. Ana endi geynerni qachon ichiladi? Geynerni kuniga 3 mahal, 3ta porsiya, o'zini loshkasi bilan 3ta porsiya. Ertalab och qoringa, trenirovkadan oldin, trenirovkadan keyin. Trenirovka yo'q kunlari ertalab och qoringa, keyin poldniklar vaqtlari, mana qorningiz ochgan paytda o'tirib ovqat yeyishga vaqtingiz bo'lmaydi. Mana shu paytda bitta porsiya ichib olsangiz, ovqatni o'rnini bosib turadi vaqtinchalik. И mana shu uglevodini, belogini hisobiga kaloriyani oshirib, sizni vis olishingizga yordam beradi. Buni qancha ichiladi? To'xtatmasdan ichaversa ham bo'ladi. O'zingizni xohlagan visingizga kelgunizcha bemalol ichsangiz bo'ladi.